Abdulla, xullas bizni Dubayda zo'r gastinisda joylashyapman. Yo, borgi kelyapti, birorta ich-ichinda qolaman. Hayvon uchuz-uchuz tashalari, eh? Tashamaymiz, kurtosh. Senga birov tashab berish kerak emas. Kurtosh hamma o'zini o'zi aravasi tortib turibmiz-ku. Bizga yaqinmiz. Hozir birov bo'lib qoldik. Pulimiz yo'q ekan, friki. Dubayni ko'rganman, bu. Ko'rmaganmiz ham, aylanganda. Uyini remont qilish uchun Dubaydan kechyapti. Bu oilaviy, haqiqiy oila parvarishlik kiyinishi bu. Kurtosh. Remont alohida puli bor. Prosta qanaqadir sabab bilan chiqqim kelmayapti. Qanday qilaman men? Bir kondan. Ana senga bo'ldi ichinda, sen tashab ketasiz. Unaqasi faqat kinolarda bo'ladi. Bu bola xullas ichidagi bor yo'q dardini sovatdi-da. Men xorlamadim, men bormayotgan ekandim ular. Men onam bir og'iz aytdi-da, bolam bormay qo'ya qol, ko'nglim g'ashib o'tdi-da. Bo'ldi ona, gapingiz gap, boringman men. Tupurgan joyim bor, kursdoshimga boshqasi ham. Qarasin, men to'layman onasini esa, chiq jigar. Jigar chiq. Qarz emasmi? Onani gapi nima bo'ladi? Yani hazir, lekin surpriz qilmoqchisiz. Oldin buni qo'ymaymiz, surpriz qilmoqchisiz. Doshni aqlaydi, surpriz qilasiz-da. Sen kutmagan bo'lasan. Nima kutmagan bo'laman, o'xshatib beraman lekin. Lekin biz unaqa qilmaymiz senga. Sen nima mendan zagran so'ramading? Biletga. Sen kishi bilmas, men rasmga olasan. Qursoch, umidim bor. Onam tashab ketding kelmayapti. Alamim bu yerda tashab ketding kelmayapti. Shuncha payt tashab ketding-ku. O'sha payt qatta vijdoni. Vijdon deyotdi. Kimdir kelib shu videoni ko'raman. Men ham sen ham bor Dubayga olib berarman deb yurdim. Endi bu yo'lga o'tding men. Istoriyadan sen bloklab qo'yaman, chunki ko'ra olmaysan, bo'pti. O'shanda iching yonmaydi. Akvaparklarga tushib olamiz. Bir kakrazor sezon o'zimiz bor. Zo'r attraktorlar bor, shan. Ferrari parkini. Ferrari parkga boramiz, Dubayga tusha olamiz. Dubayga borganda men bu fantamni nima deb to'kilganingda oldim. Shu ketsam faqat ikkinchida chiqib keta olmaymiz, baqoni. Buloq akam bilanmi? Quloq bo'lib qolishi mumkin-da. Chotda gaplashish shartmi? Ro'zda etib qo'ydim, yuvib qo'yinglar, achi, mamizga mas to'kilganing. Bu mashinada Dubay haqida gaplashish mumkin emas. Dubay. Xudoga behisob shukr, meni yutug'im sallam kuzatib qo'ymayman-da. Nima kuzatishim kerak? Kuzatmayman. Nimaga? Unaqacha bashangni ochib tashlaman unchalik. Ketyapmiz, tasavvur qo'ying, mana qo'yibman. Yo, litrlar, biz Dubayga ketyapmiz, deyman. Yo, litrlar, men uyda qolaman, deyman. Afsonaga kelarman. Afsonaga kelaman. Oyalar lekin. Ey, adrenalin bo'larganda. Baylarlar. Qulab qolarmidilar, reiske? Qarashmaydi. Chiqaram. Habbami, hop. Nega ovoz chiqmayapti Nasriddinovni? Umuman o'tirmagan mashinamda. Kursdosh, mana bugun Kursdosh nima iltimos? Kursdosh nima? Bo'pti. Bu hazillab olaman. Obetlarimizga anaqa bo'ladi-yu. Yo'q, mana ola olmayman narsani. Men ko'pchilik senga negativ yozadi. Kursdoshingiz tashlab ketyapsizmi yoki qaysi betingiz bilan, qaysi vijdoningiz bilan deb? Qaysi bet bilan pul so'rayapsan? Men begonadan so'ramayapman. Men begonadan tashlab ketmayapman. Kam deb o'lgan, kam deb o'lib qolgan bu. Kam? Qaydi litrlar? Litrlar hammadan kuchli. Nasriddinni qolib ketyapti lekin. Bitta boy okalar yozadi, ko'rasan. Kam yurmasam o'tib ketaman deydi. Okalar bilan kayf yuraman, kontent olib. O'zingni kuching bilan nimadir qil hayotda. O'zim kuchim bilan erishaman. Okalarimga o'zim kuchim bilan erishganman. Men prosta pulimni qizg'onmad. 5 kunda bu 1.5 2 ming dollar ishlatib keldim. Sen yo uvaratga o'yna, yo bu uvaratga o'yna. Ofis izalla. Yo'q. Qarochi Nasriddin Toshkentda qoldi. Jot time. Ofis keldim deb aytdilar. Yig'lab bechoram yoqmang chunki-da. 5 soat. Kirina mashinadan tushlaring. Mashinang bilan qo'rqtirma. Ko'chada ko'la taksi mana. Bu ham nimayman ko'rsatish. G'ulom deyman. Bo'ldi. G'ulom deysan. Istoralaring men bilan olmagan. Bo'ldi, kelishding. Kechdim sandan.